Xo'p, bu haqiqiy tilla. Hozir biza Gold Expert deganmiz. Aka, mana shuni qanchadan olib qolasiz hammasini? Buni 583 ekan, buni 585. Buni 900 mingdan olib qolaman. 20.23, 900 mingdan. 18 million 207 ming so'm chiqadi. Buni 950 mingdan olib qolaman. 66.97, 950. Bugun kurs bo'yicha 63 million 621 ming bor. Sizga грубый qilib 63 million 700 qilib beraman. Buni 18 million 250 qilib beraman. Shunda общий sizga 63, 81 million 950 ming beraman. Faqat bugun shunaqa olib qolasizmi, ertaga shunaqa olib qolasiz? Xudo xohlasa, har doim yaxshi narxda olib qolamiz. Kursga qarab, a? Kursga qarab. Bu, конечно, dollar kursi emas, birjani kursi. Ya'ni Gold Expertda har kuni storiesda tillarni, birjalik narxlarini e'lon qilib borishadi, kuzatib boringlar. Shunga qaramasdan, lekin kurs narxida emas, baribir yaxshiroq narxda, okey? Har doim изделия siga qarab, qimmatroq qilib, Chiroyli qilib, probalariga qarab, tillam qara bittasi. Обязательно. Qani bittasi. Ходовой ligiga qarab, mana bunaqa narsalar qimmatroq ketadi. Ha? Endi bular hozir ozgina eskirganiga, endi u yaxshiroq qilib beramiz. Bunaqa butun narsalarni. Singan singan farqi yo'q. Tilla bo'lsa, bo'ldi, olib qoladi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bundan uchta bittasi qani, aka? Ne kulasiz? Xullas, Gold Expertga ishoninglar, yaxshi narxlarda olib qochadi.